Bola hamiga salom. Xo'p. Hozir mana bizda Pioneer 69-75 va 3 modelimiz. Bola kalonka gap bo'lishi mumkin emas. 100% original bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa $125 qilib beramiz. Narxi juda ham zo'r narx. Original konkretning 100% mana mana shu bo'ladi. Xo'p, qarochi bolalar, bu kalonkani sizlar bilan birga ochamiz. Xo'p, qarochi bolalar, ochishingizlar bilan mana birinchi pokey boshlanadi. Xo'p, bitta o'zim men bolalar qarochi o'zim ochaman. Va qarochi to'g'risi juda ham og'ir. Xo'p. Operator hozir hamma ishlayapti. Bizga operator kelyapmiz, biz o'zimiz operatorimiz. Qarochi bolalar, mana kalonkani ochdi. Ikkiya mana qo'sha o'zini original simi chiqadi. E, mana bu yerda kalonkani qotiradigan samares shaybalari. Kalonkamiz bo'ldi. O'sha original Dubaydan keladigani. Juda ham og'ir ekan lekin. Hop, kalonka to'g'risi vaşı bomba bu aslında. Kimge kız olsa telefon kılıyla. Lekin çıkarışı vaşı zor bolla. Hop. Kalonkamız da bana üstü göz koygen. Koysen çöp ki çıkaracağız yazılı koygen. İki oçamızı. Kalonkamız da Pioneer Champion seri. Setkasini o'zi ham qanaqadir takoy vit. Chiroyli ishlab qo'ygan. Ilk kalonkamizni o'zini ko'ringlar, borlar. Bottusha dux pishalkali. Orqasini hozir mana billa ochib ko'ramiz. Xo'p, borlar mana orqasi 550 watt 80 nominal borlar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar Made in Vietnam fabrika, qarochi yoraman degani bo'lar. Magniti ham bo'lar, qanaqadir vaşı zor ishlab qo'ygan. Mana shu katta magnitli kalonkalarni bo'lar. Birinchi bob mana shu V3 da ko'rganman. Bunaqa katta magnitli chetiga mana rezinkalari bilan vaşı ishlab qo'yishgan. Mana bu yerga kalonka qotiradigan joylarini ham takoy buferning qilib, mana qali o'sha kirtinali qilib qo'yishgan. Vaşı zor, qarochi. Ichlari ham mana admotkalari ham zo'r. Xo'p, lekin haqiqatan chiqarishi bo'lar zo'r. Spark Connect 3K'lik jentraga orqasi polkasiga qo'yadigan bo'lsanglar, mana shu kalonkani maslahat beraman. Kalonka haqiqatan derski kalonkalardan bittasi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, $125 qilib beramiz. Chiqarishiga gap bo'lishi mumkin emas, bolalar. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz. Komentariy yozsangiz chiqmasin bolalar.